Mijozingizga грибок kasalini yuqtirmaslik uchun ushbu sochiqdan ishlatsangiz yoki boshqa kasalliklarni yuqtirmaslik uchun ushbu sochiqdan, ya'ni одноразовый, bir martalik sochiqdan ishlatsangiz, mijozingiz 1000 so'm yoki 2000 so'm ortiqcha bermaydimi? Albatta beradi. Kengroq o'ylashimiz kerak, kengroq fikrlashimiz kerak. Ya'ni kasallikni yuqtirgandan ko'ra uni oldini olgan afzaldir. Shuni o'ylagan holatda shogirdimiz Muhammad Amin bilan birgalikda salonchi sochig'ini tashkil etishdi, ya'ni одноразовый sochig'ini va shu bilan birga internet magazinida salonchi.uz saytida barcha sartaroshlik asbob anjomlarini butun O'zbekiston bo'ylab, balki butun Osiyo bo'ylab доставка qilishingiz mumkin. Va eng asosiysi, siz доставка qilgan sartaroshlik instrument mahsulotlari qo'lingizga yetib borgandan keyin pulini to'laysiz. Bozordan arzon va sifatli. Hozirgi kunda juda ko'plab internet magazinlari burni osmonga chiqib ketib qoldi. Bu shogirdlarimiz esa unday emas. Albatta доставка qiling, заказ qiling, hoziroq buyurtma qiling va buyurtmangizni qo'lingizga olib, to'lovni amalga oshiring.